Kaniza opajonim, negativchilarning gapiga e'tibor bermang. Man sizni yaxshi ko'raman, opajonim. Sizdan bitta narsa so'ramoqchi edim. Kelajakda boy bo'lsangiz, kambag'al insonlarga ham yordam berasizmi? Mani erim doim shunday yordam beradi. Siz ham nima yordam kerak bo'lsa, aytavering, opajonim. Rahmat, mana shunaqa insonlardan Alloh rozi bo'lsin, asalim. Manga hech qanaqa yordamlaring kerak emas. Man nimaga bo'lsa, o'zimning kuchim bilan o'zim harakat qilib erishishni xohlayman. Unaqa, masalan, birorta insondan yordam kutib o'tirmayman. Lekin rahmat, mana shunchalik mani hurmat qilib yordam bermoqchi bo'lganligingiz uchun ham kattakon rahmat sizga. Inshaalloh, Xudo xohlasa, man ham kelajakda boy bo'lib ketsam, eng boy insonga aylansam, yordam qilaman. Inshaalloh, birinchi o'rinda man o'zimni niyatim masjid qurdirmoqchiman xalq uchun. Masjid yo'q joylarga borib, masjidlarni qurilishiga yordam bermoqchiman. To'g'ri, man o'g'il bola emasman, lekin man o'zimni niyatim mana shunday. Qancha pul kerak bo'lsa, man o'sha pullarni yordam qilib bermoqchiman. Man niyatlarim shunaqa. Keyin umra hajlarga borolmayotgan insonlarni umra hajlarga yubormoqchiman. Kelajakdagi niyatlarim. Inshaalloh, manam, Xudo xohlasa, Sardor Ganisterga o'xshagan mashhur tiktoker bo'lib ketsam, barcha insonlarga yordam bermoqchiman qo'limdan kelganicha. Alloh o'zi o'shanaqa muhtoj insonlarni menga yetkazaveradi. Alloh ularni bilguvchi. Ya'ni haqiqatdan ham muhtoj insonlar mani hayotimga boy bo'lganimdan keyin kirib kelishni boshlaydi. Faqatgina man ularni anglab olsam bo'ldi. O'shanaqa insonlarni har bittasiga, inshaalloh, Xudo xohlasa, qo'limdan kelganicha yordam beraman. Hali barchasiga yordam berishga tayyorman. Ko'pchilik gapiradi, yordam bermayman. Boshida yordam beraman deydi, keyin boy bo'lib olgandan keyin yoki mashhur bo'lib ketgandan keyin yordam bermaydi. Lekin man unaqa emasman, shu gapimda turaman va bu video ham сохранить bo'lib qoladi. Agar birortangizga yordam bermasam, shu videoni menga ko'rsataverasiz. Shunaqa. Man unaqa kibrli yoki manmanam bo'lib ketmayman. Inshaalloh, Xudo xohlasa, har bitta insonga o'zimni niyatlarim bor. Qanaqa ehsonlar qilish bo'yicha ham, har bitta insonga yordam berishlar bo'yicha ham orzu niyatlar qilib qo'yganman. Inshaalloh, Xudo xohlasa, barcha niyatlarimga erishaman. Qo'llab-quvvatlab turinglar, mashhur tiktoker bo'lib ketay mana. Xudo xohlasa.